Salom, bilasizmi men yaqinda O'zbekistonlik do'stim bilan suhbatlashayotib, juda ham bir qiziq da'voga duch keldim. U ta'kidlashcha, aral jinsiy aloqaga qiziqqan yoki bu ish bilan shug'ullanganlarning barchasi ruhan kasal odamlar va qarangki, ular hatto maniak darajasiga teng keladi. Bunda ajoyib da'vodan men hayratda qoldim va u bu fikrni qayerdan olganini so'radim. U buni mashhur bir shifokor, doktor D dan olganini aytdi. Men haqiqiy shifokor, ayniqsa haqiqiy mashhur shifokor bunday bemani gaplarni aytishiga ishonmadim. Lekin afsuski YouTube'ga kirib qarasam, haqiqatan ham doktor D degan mashhur bir shifokor bor ekan va u haqiqatan ham aral jinsiy aloqa bilan shug'ullanganlarni manyaklar deb atagan ekan. Seksopatologiyada ham xuddi shunaqa. Eng yomon odam seksual manyak, uyamizdan kasal. Bekim olib o'zini xohishini, jinsiy xohishini qondiradigan odamda. Abiyam seksual manyak. Miniyat qotgani ham, orqaga qotgani bu ham manyak. Faqat hech kim bilmaydigan manyak. Uyida oilasidagi manyak. Men chiketilarni epizodda saqlangan qatnashganim aytib bergan edim. O'sha Parkriverada bo'lgan bizdan. Xo'sh, bu doktorning D'si aslida nima ekanligini bilmadim u, lekin shaxsan men shu kabi farosatsiz davoni bergan doktorni doktor Dolbayob deb atagan bo'lar edim. Nima uchun? Shu ketxonada bilib olamiz. Bizning bugungi ashaddiy rivojlanib borayotgan dunyoimizda jinsiy amaliyotlar atrofidagi munozaralar yanada ochiq va qabul qilinadigan bo'lib bormoqda. Ushbu amaliyotlarni to'g'ri tushunish uchun mavjud bo'lgan barcha nuqtai nazarlarni tan olgan holda yondashish juda ham muhim hisoblanadi. Bugungi videoda men aral jinsiy aloqaga oydinlik kiritaman va bu ishni qilish uchun men mana shu ketxonada sizga to'rtta nuqtai nazarni keltiraman. Birinchisi bu ilmiy, ya'ni tibbiy, ikkinchisi tarixiy, uchinchisi falsafiy va to'rtinchisi ijtimoiy. Lekin shu bilan bir narsani ta'kidlab o'tishim kerakki, men yana bitta nuqtai nazarni, diniy nuqtai nazarni umuman inobatga olmayman. Sababi shaxsan men uchun diniy nuqtai nazarning hech qanday ahamiyati yo'q. Ya'ni siz uchun diniy nuqtai nazar ahamiyatli bo'lsa, iltimos bu videoni ko'rmang. Diniy nuqtai nazardan bu ish harom mumkin emas, voydot voydot. İltimos bo'ldi. Ko'rmang, videoni o'chiring, keting. Okay? Ushbu nuqtai nazarlarni keltirishdan oldin o'zi men aral jinsiy aloqa nima ekanligini aytib o'tishim lozim. Aral degani bu og'iz orqali degani. Ya'ni ayol va erkakning jinsiy a'zolarini og'iz orqali stimulyatsiya qilish aral jinsiy aloqa deb ataladi. Bu ushbu aloqaning 3 ta turi mavjud. Birinchisi bu miniyat, ya'ni erkak va ayolning jinsiy olatni og'iz orqali stimulyatsiya qilishi, ya'ni o'pishi, yalashi va so'rishi. Ikkinchisi bu kunilingus, kachasiga kuni. Bu ham yana o'sha erkak va ayolning ayol qinini og'iz orqali stimulyatsiya qilishi. Va uchinchisi anilingus, kachasiga riming. Bu erkak va ayolning anusni og'iz orqali stimulyatsiya qilishi. Shunday degan umiddaman. Xo'sh, ilm-fan bu amaliyot haqida nima deydi? İlmiy nuqtai nazardan aral jinsiy aloqaga bo'lgan qiziqish yoki bu ishni qilish hech qanday patologiya yoki kasallik emas. Aksincha, mutlaqo sog'lom qiziqish va sog'lom amaliyot hisoblanadi. Bundan tashqari, aral jinsiy aloqa hech qanday rasmiy diagnostika tasniflarida, masalan, ruhiy kasalliklar diagnostikasi va statistik qo'llanmasida yoki kasalliklarning 11-chi xalqaro tasnifida, ya'ni MKB 11 da yoki xalqaro psixiatriya assotsiatsiyasida ham kasallik yoki patologiya sifatida tasniflanmaydi. Xullas, aral jinsiy aloqa hech qanday xalqaro assotsiatsiyalarda, xalqaro qo'llanmada, xalqaro tasniflarda kasallik, patologiya, buzilish va hech qanday boshqa negativ tarzda tasniflanmaydi. Ya'ni bu ishni yomonlash uchun ilm-fanni tushuntirgan har qanday mutaxassis bezrayib yolg'on gapiryapti. Buni o'zingiz tekshirib chiqishingiz mumkin.
Lekin şunu aytib o'tish kerak ki, aral jinsiy aloqa orqali barcha jinsiy yo'l bilan yuqadigan kasalliklarni yuqtirib olish mumkin. Ya'ni bu aloqa turi xavfsiz emas. Nimagadir ko'pchilik o'ylashicha, aral jinsiy aloqa bu nisbatan yaqinda paydo bo'lgan amaliyot. Lekin bu ham noto'g'ri. Aslida bu amaliyot insoniyat tarixi davomida turli madaniyatlar va jamiyatlarda ming yillar davomida mavjud bo'lgan. Oddiy misol qadimgi Yunoniston. Milloddan avvalgi 6 asrda, ya'ni 2600 yil oldin Yunonistonda bu shunchalik oddiy hol bo'lganki, odamlar bu ishni, ya'ni aral jinsiy aloqani o'zining idishlarida chizib kelishgan. Hisob qiling, yoki yana bitta misol, taxminan 1700 yil oldin yozilgan Kama Sutrada, ya'ni hindularning qadimiy bir kitobida aral jinsiy aloqaning turli usullari tasvirlangan. Va hindular bu ish bilan hozirgi kungacha shug'ullanib kelyapti. Falsafiy nuqtai nazardan aral jinsiy aloqa turlicha talqin qilinadi. Sababi bu borada deyarli har bir kishining o'z fikri bor. Shu sababli men faqat o'zimning bu boradagi falsafamni keltiraman. Ta'sir men uchun ikki kishi orasidagi ixtiyoriy aral jinsiy aloqa ushbu juftlar o'rtasidagi yaqinlikning dalilidir. Mening fikrimcha aral jinsiy aloqa bilan shug'ullanish intim qadr qimmatini tan olish, munosabatlarda ishonch va o'zaro qoniqishni mustahkamlash muhimligini ta'kidlaydi. Men jinsiy aloqa paytida shahvat va istaklarini bostirishni xohlamayman. Aksincha, juftim rozilik doirasidagi hamma narsani qilib ko'rishni va shu bilan yangidan yangi erotik ekstazga erishishga intilaman. Ha, menga bu ish yoqadi va mening juftim bu haqida biladi va shu sababli menga bu ishni qiladi. Men ham unga bu ishni qilaman. Sababi men juftimga men uning tuyg'ulari haqida qayg'urishimni ko'rsatishni va men u ham xuddi men kabi lazzatlanishini xohlayman. Har bir odamlar guruhi, ya'ni jamiyat o'zining norma tushunchasiga ega. Va ushbu norma tushunchalari ma'lum bir sabablarga ko'ra shakllanadi. Oddiy misol, Afrikaning ba'zi bir mamlakatlarida qora tanlilar oq tanlilar bilan uchrashishi mutlaqo norma emas. Ular uchun qoralar faqat qoralar bilan, oqlar faqat oqlar bilan uchrashishi norma. Xo'sh, ushbu norma shakllanishiga sabab nima? Irqchilik va millatchilik. O'zbekistonda ham deyarli shu ahvol. O'zbekistonda o'zbek rus bilan uchrashishi ko'pchilik uchun norma emas. Bunday norma shakllanishiga sabab nima? Din va millatchilik. Lekin shu bilan Yevropada, misol uchun, oqmisiz, qoramisiz, o'zbekmisiz, rusmisiz farqi yo'q. Barchasi uchrashishi mumkin. Sabab bunday norma shakllanishiga sabab u joyda millatchilik, din, irqchilik rivojlanmaganligi. Yoki yana bitta misol, mana shu kofe. Ko'plab jamiyatlarda kofeni kechqurun ichish norma emas. Avvalo kunduz ichishni norma deb hisoblaydi, to'g'rimi? Sabab nima? Ilm fan. Biz bilamizki, kofeni ertalab ichganimizda uyqu qochadi, tetiklashamiz va hokazolar. Shu sababli ertalab ichamiz. Kechasi ichsak, shu uyqu qochadi, tetiklashamiz va shu bilan uxlashga qiynalamiz. Mana shu joydan kofe norma tushunchasi kelib chiqqan. Lekin shu bilan kofeni faqat kechasi ichish norma bo'lgan odamlar guruhlari ham talaygina. Oddiy misol, sog'liqni saqlash xodimlari yoki favqulodda vaziyatlar xizmati xodimlari yoki kechki smenada ishlaydigan odamlar, barmenlar, uchuvchilar, haydovchilar va hokazo. Misol uchun men ham kofeni odatda kechasi ichaman. Mana sizga. Ya'ni o'zingiz ko'rib turganingizdek, norma bu har bir guruh uchun o'ziga xos tushuncha. Bir guruhga mutlaqo norma bo'lgan narsa boshqa guruh uchun umuman norma bo'lmasligi mumkin. Xo'sh, aral jinsiy aloqachi, normami yo norma emasmi? Milliardlab odamlar uchun bu ish mutlaqo norma. Buni isbotlash uchun uzoqqa borishimni keragi yo'q. Oddiy misol Pornhub. Bu sayt qanaqa saytligini bilsangiz kerak. O'sha saytning o'zidagina aral jinsiy aloqaga aloqador videolar soni kamida 600 mingta. Ya'ni kamida 600 mingta juft, bu degani 1 million 200 mingta odam bu ishni qilgan, videoga olgan va internetga yuklagan. Kamida 1 million 200 mingta odam. Ushbu videolarni ko'rgan odamlarchi,
Pornhub statistikasiga ko'ra kuniga 130 million odam bu videolarni ko'radi. Ya'ni qiziqadi bu videolar bilan. O'zingiz o'ylang, bir oyda qancha odam chiqadi. Ya'ni ko'rib turganingizdek, 1 million 200 mingta odam buni qilgan, yuklagan va milliardlab odamlar oyiga bu bilan qiziqadi va bu videolarni ko'radi. Sizningcha bu odamlar barchasi ruhan kasallarmi yoki manyaklarmi? Yo'q. Bunda davoni faqat farosatsiz dalbayoblar berishi mumkin. Video boshida aytganim kabi. Lekin nima uchun? Nima uchun bu odamlarga bu narsa norma? Sabab men o'sha yuqorida keltirgan 3ta nuqtai nazarlar. Ular biladiki, tibbiy jihatdan bu kasallik emas. Ular biladiki, ota-bobolari bu ishlar bilan shug'ullanib kelgan va ular biladiki, ularning falsafasiga bu ish to'g'ri keladi. O'zbekistondachi? O'zbekistonda aral jinsiy aloqa norma emas. Sabab ta'lim yetishmovchiligi va din. Ya'ni ko'pchilik odamlar men yuqorida keltirgan ilmiy, tarixiy va falsafiy jihatlardan xabari yo'q. Xabari bo'lsa ham, bu narsa baribir ular uchun norma emas. Sabab din. Ular uchun din hamma narsadan ustun. Ya'ni agar siz uchun bu ish diningiz yoki boshqa shaxsiy sabablar tufayli norma bo'lmasa, okay, bu ishni qilmang. Tanlovingizni hurmat qilaman. Lekin bu degani siz va siz kabilar uchun bu norma bo'lmasa, boshqalar uchun ham norma bo'lmasligi kerak degani emas. Yo'q. Masalan, men uchun aral jinsiy aloqa bu mutlaqo norma. Sabab men o'sha yuqorida keltirgan 3ta nuqtai nazarlar. Ilmiy, tarixiy va falsafiy. Lekin bu degani men va boshqa men kabi milliardlab odamlar ruhan kasal yoki manyak deganimi? Yo'q. Lekin shu bilan men hozir sizga qara, milliardlab odamlar buni qilyapti, sen ham qilishing kerak demayapman. Yo'q, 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 mutlaqo bunda emas. Men shunchaki sizga ushbu nuqtai nazarlarni keltiryapman xolos. Qilish qilmaslik albatta o'zingizga bog'liq. Okay, keling endi bugungi videoni aral jinsiy aloqa haqidagi ba'zi bir noto'g'ri tushunchalarni, ya'ni miflarni yo'q qilish bilan yakunlaymiz. Birinchi mif: bizning jinsiy a'zolarimiz iflos. Ko'pchilik nimagadir fu, u yer kir, u yerni og'izga olish, u yerda tursin, qo'lim bilan ushlashga hazar qilaman deb aytishadi. Aslida bizning badanimizdagi bakteriyalar soni eng ko'p bo'lgan joyimiz, ya'ni eng iflos joyimiz bu bizning qo'llarimiz va og'zimiz. Ha, ya'ni sizning qiningiz yoki olatingiz qo'lingiz va og'zingizdan tozaroq. Gap shundaki, bizning tanamizdagi tashqi omillar ta'siriga eng ko'p uchraydigan joylar bu qo'llarimiz va og'zimiz. Ko'chada biron bir kir narsani biz qo'limiz bilan ushlaymiz, olatimiz yoki qinimiz bilan emas. Yoki kir bakteriyaga to'la bo'lgan shu kir barmoqlarimizni yoki narsalarni og'zimizga solamiz, olatimizga yoki qinimizga emas. Xullas, qo'llarimiz va og'zimiz hamisha tashqi muhit uchun ochiq, ya'ni bakteriyalardan himoyalanmagan. Bizning jinsiy a'zolarimizchi? Ular hamisha ichki kiyim ostida kun bo'yi tashqi muhitdan himoyalangan, ya'ni bakteriyalardan himoyalangan. Shu bilan oddiy xulosa, o'sha joy bizning qo'limiz va og'zimizdan tozaroq. Lekin baribir bu ishni qilishdan oldin psixologik xotirjamlik uchun yuvinib chiqishni tavsiya qilaman. Ikkinchi mi? Faqat ayol kishi minnat qilish kerak. Erkak yalamaydi. Yo'q. Aslida erkak kishi qanchalik minnatdan zavqlansa, ayol kishi ham shunchalik kunining bustan zavq oladi. Shuning uchun bunday fikrlash o'ta adolatsiz. Ayolingizdan minnat qilishni so'rab, keyin javoban men erkakman, men bu ishni qilmayman deyishingiz bu shunchaki xudbinlik va ikkiyuzlamachilik. Uchinchi mi? Ayollarga jinsiy olat ta'mi yoqadi. Shu sababli ular minnat qilishni xohlaydi. Barmog'ingizni totib ko'ring. Qanday ta'm bor? Hech qanday, to'g'rimi? Xuddi shuni singari olatingizda ham ta'm yo'q. Yo'q ta'mni nimasini yoqtirsa bo'ladi? Minnat qilishni xohlasha keladigan bo'lsak, aslida aksariyat ayollar umuman minnat qilishni yoqtirmaydi va xohlamaydi. Lekin ular baribir bu ishni qiladi, chunki odatda ular juftini xursand qilishni xohlaydi, qondirishni xohlaydi. 4-chi mif. Erkak nikohlab olgan ayolidan bu ishni so'rasa, ayol xohlasa xohlamasa bu ishni qilishi shart. Aslida siz ayolning xohishisiz u bilan jinsiy aloqa qilsangiz,
yoki ayolning istagiga qarshi uni biror narsa qilishga majburlasangiz, bu zo'rlash hisoblanadi. Va bu ayol sizning nikohingizdami, nikohingizdan emasmi, farqi yo'q. Baribir zo'rlash hisoblanadi. Va zo'rlash qonun bilan jazolanadi. O'ylab ko'ring. Xullas, yuqoridagilarni hisobga olgan holda biz shuni xulosa qilamizki, aral jinsiy aloqa bu mutlaqo sog'lom amaliyot. Odamlar bu ish bilan minglab yillardan beri shug'ullanib kelgan va hozirgi kunda milliardlab odamlar bu ish bilan shug'ullanib kelmoqda. Ya'ni ko'pchilik uchun bu ish mutlaqo normal. Siz uchunchi? Kommentariyalarda qoldiring. Keksonaning keyingi sonlarida ko'rishguncha, xayr. Umid qilamanki, sizga bugungi video yoqdi. Tinch bo'ling.